Qarang, sizdek inson bormi dunyoda? Mudom baxtdan porlab tursin yuzlaringiz. Ne bo'lsa ham g'am yo'latmang ko'nglingizga. Yangi yilda yoshlanmasin ko'zlaringiz. Suhbatingiz ne zotlarga shirin orzu. Kimlarni maftun qilmas so'zlaringiz. Dardu hasrat yiroq ketsin butkul sizdan. Yangi yilda yoshlanmasin ko'zlaringiz. O'tgan o'tdi, o'ylamang ketganlarni. Qahramonlar kelar endi yozlaringiz. Yetar endi shuncha iztirobu, qayg'u, hasrat. Yangi yilda yoshlanmasin ko'zlaringiz. Sizdeklari mehri sabab go'zal dunyo. Ko'ngillarni orziqtirar nozlaringiz. Yuragingiz butkul to'lgan ko'z yoshlardan. Yangi yilda yoshlanmasin ko'zlaringiz. Bunchalar past baholamang o'zingizni. Kimlar ko'zga surar bosgan izlaringiz. Kulib yuring, sizga kulgu yarashadi. Yangi yilda yoshlanmasin ko'zlaringiz. Hammani, barcha obunachilarimizni, do'stlarimizni, O'zbekistonlik barcha yurtdoshlarimizni yangi yil bilan, yangi 2026-yil bilan chin qalbimdan muborakbod etib qolaman. Ilohim ushbu yil barchangizga omad, baxt olib kelsin. Hammangizni yana bir bora chin qalbimdan tabriklayman do'stlarim.